Штрафной challenge boshlaymiz. Birinchi para mana Johnny bilan Killer, ikkinchi parada mana Abdujabbor Java. Сразу полуфинал dan boshlaymiz. Yutganga 100 dollar. Oy oy oy. Ancha Johnny yutsa kerak, Johnny favorit deb o'ylayapman. Men ko'rmagan ekan 9 ga tepganimni. Hozir 9 ga tepib uraman-da. Oy oy oy. Shu ko'rmaganman-da, hali hech qachon 9larga yetib borgan. Meni bolalar. Eng qizig'i mexi bitta seyfi 10 dollar. Shu kutilgandek Johnny yutdi. Johnny favorit dedim. Ko'ramiz endi finalda kim xatoyimdan foydalandi bo'ldi. O'zim boshlab beraman, xudo xolasa chiroyiga ishlaymiz. Mex nimani o'qiyapti? Mex mani o'qolmaydi. O'qiyapsizmi? Adashingiz o'q. Islomga yordam beryapman. Yaxshi ketyapmiz bolalar, sizlar uchun yana ham chiroyli gollar urishimiz kerak. Bolalar ko'rdinglar, Islom anchadan beri shtrafnoylar tepmadi. Men bilan ekan takoy. Ochib beraman uni. Ko'cha, ko'cha. Shu boshida xatoyimdan foydalandi bo'ldi. Unda hozir gol o'tkazmaysiz bo'ldi. Ну, harakat qilaman-da. Hal qiluvchi udarlar bolalar yutish uchun kelganman, to'g'risini aytaman. Endi Javani ko'ramiz. Bu lekin meni g'alabam bo'lishi kerak o'sha. Bunaqa gollar bilan. Tugadi, tugadi bolalar. Bratsan bilan biz finalda ko'rishmoq kerak. Gap yo'q do'stlar, Java tabriklayman g'alaba bilan. Mahaga alohida komment yozib qo'yasizlar o'zinglar. Nima fikringlar bo'lsa. Qonli finalni boshlaymiz. Naqd 100 dollar uchun kurash Javaga qarshi Jonik. Let's go. Ikkita yuradi. Ha, aka, hamma sizdan kulib tashlab. Hozir ustidan kulishi mumkin. Kim ustidan kulyapti? Tushmayapsan. Man nima? Man Chiqmasga siz sababchi. Man endi Islom hamma u hamma vinavat. Undan boshqa u ideal hamma vinavat. Ana ya. Sen bilasanmi? Do'stim, sen bilasanmi-da? Ha, esa demaydi. Yaxshi. Boytan ro'za o'qimoqchi hozir. Mahaga gol urish siri. Ближнийga yerlatib bo'ldi, uzr. Nima qilsanglar ham gol bo'ladi. Urgili kelmasa ham gol bo'ladi. Lekin Tugadi, tugadi. Ikkita katka takoy comeback bilan remontada. Bolalar, давай сразу tugatamiz videoni. Agar 30 ming like yig'sanglar, Java bilan отдельно bitta super final qilib yuboramiz. 200 dollar uchun. Anchadan beri videolar chiqmadim, как раз challengedan sog'inib qoldim.